İslam qissalari 17-qism. Tushlar ta'biri. Muhammad ibn Sirin. Sirin al-Farisi Anas ibn Malikning quli edi. Anas roziyallohu anhu uni ozod qilib, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning xodimalari Sofiyaga nikohlab qo'ydilar. Sirin bilan Sofiya 3 o'g'il ko'rishdi. O'rtanchi o'g'il Muhammad ibn Sirin akukalaridan biroz xunukroq edi, lekin ota-ona uchovini ham birdek yaxshi ko'rar edi. Otajon, kabutarning jussasi tug'ilganida bir parcha go'sht bo'ladi. Keyin katta bo'lganida semirib chiroyli bo'ladi. Ha, o'g'lim. Xotik bo'lsa, tug'ilganida chiroyli bo'ladi. Katta bo'lganida hamma uni yomon ko'rib, ustidan masxara qiladi. Nima demoqchisan? Kimdir yoshligida xunuk bo'lsa ham, katta bo'lganida chiroyli bo'lib ketadi. Men ham akalarimga o'xshab, xuddi shunaqa chiroyli bo'lamanmi, otajon? O'g'lim, insonning yuzi emas, qalbi, amali chiroyli bo'lishi kerak. Qalbi toza bo'lsa, halol hunari bo'lsa, hamma yaxshi ko'radi. Seni ham hunar o'rgansin deb birorta ustaga bermoqchiman. Lekin men ilm o'rganmoqchiman. Qur'onni, sunnatni o'rganmoqchiman. Barakallohu o'g'lim. Unda Rasulullohning xodimlari Anas ibn Malikka shogird tushgan, payg'ambar alayhissalomdan eshitgan, ko'rgan hamma narsasini senga o'rgatsin. Allah senga foydali ilm bersin, o'g'lim. Oradan yillar o'tdi. Muhammad ibn Sirin Madinada Anas ibn Malikning qo'lida, yana boshqa sahobalarning qo'lida ilm oldi. Keyin poytaxtga, Basra shahriga borib uylandi. Farzandlik bo'ldi. Halol hunar ham qildi. O'z davrining ko'zga ko'ringan ulamolaridan biri sifatida ham mashhur bo'ldi. Otajon, yana zaytun yog'i oladigan bo'ldikmi? Ha, shu savdoni boshlaganimdan beri eng katta bitim bo'ldi. 40 ming dirhamlik zaytun yog'i oldim. Nega bo'lib to'lashga oldik, otajon? Narxi rosa qimmatligi uchunmi? Ha, shunday o'g'lim. Savdoda tavakkal bo'lish kerak. Inshaalloh, sotgan pulimizdan har oy bo'lib-bo'lib to'lab turamiz. Iya, otajon. Mana bu idishdagi narsa, nima u? La havla va la quvvata illa billah. Sichqonni o'ligi-ku bu axir. Bu nimasi bo'ldi? Bu ko'zani bizga sotgan odamga darhol qaytarib beramiz. Faqat shu ko'zani beramizmi? Sichqon shuni ichidan chiqdi-ku. Sotuvchi buni ko'zaga katta idishdan qo'ygan. Sichqon esa ancha oldin tushgan. Demak, sotuvchining hamma moyi aynigan bo'lib chiqyapti, to'g'rimi? Unda hammasini qaytarib beramizmi? Yo'q. Uni boshqalarga ham sotsa, ko'pchilik zarar ko'radi. U holda nima qilamiz, otajon? Musulmonlarga zarari tegmasligi uchun hamma ko'zadagi moylarni to'kib tashlashimiz kerak. Savdogar pulini so'raydi-ku. Shuncha moyni to'kib tashlasak, nimani sotamiz? Otajon, pulni qayerdan olamiz? Bilmadim. Hozircha pulim yo'q. Savdogar pulimni bermayapti deb qoziga aytsa, bizni qamab qo'ysa-chi? Allohga qasamki, bu aynigan moy musulmonlarning qorniga kirganidan ko'ra men qamoqqa kirganim yaxshi. Rostdan ham Muhammad ibn Sirin qamoqqa hukm qilindi. Ammo u bundan g'am chekmadi. Qaytaga o'zini ilmga bag'ishlash uchun imkoniyat topganiga xursand bo'ldi. Allohga qasamki, ibn Sirin, sizdek buyuk olim bilan bir xonada qamalaman deb o'ylamagan edim. Har ish Allohdan. Har bir ishda hikmat bor. Bu yerda bemalol ilm bilan mashg'ul bo'laman. Nimalarni yozyapsiz? Aytingchi. O'g'lim, qamoqqa tushganimdan beri ko'rgan tushlarimni yozib boryapman. Tushlarni deysizmi? Nimaga? Alloh menga ko'p ilm berdi, lekin qay birini mahkam ushlayin deb yurgan edim. Alloh taolo tushlarni ta'bir qilish ilmiga qalbimni ochdi. Tushlar ta'bir ham alohida ilmmi? Shuni bilib oling. Men Qur'on va sunnatga ko'ra bu ilmning qoidalarini ishlab chiqyapman. Qanday qilib? Alloh taolo Qur'onda payg'ambarining tushini ro'yobga chiqaradi. Inshaalloh Masjidul Haramga kirasizlar dedi. Demak,
Makka fathı Rasulullohning tushlariga kirgan, keyin ro'yobga chiqqan. Ha. Yusuf alayhissalom ham tushlarida 11 yulduz, quyosh va oy u zotga sajda qilganini ko'rganlar. Misr podshohi ham tushida 7ta oriq sigir, 7ta semiz sigirni yeganini, 7ta yashil, 7ta qurigan boshoqni ko'rgan. Ha. Alloh Yusuf alayhissalomga bu tushning ta'birini bildirgan. Men payg'ambar alayhissalom tushlarida ko'rgan barcha narsalarni to'plab chiqdim. Har biri nimaningdir ramzi ekanligini angladim. Masalan, tirnoqlaridan chiqquncha sut ichganlari ilmga ishora ekan. Yanachi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiyomatda ba'zilar uzun, ba'zilar kalta kiyim kiyganini, Umar ibn Xattob esa kiyimini sudrab yurganini tush ko'rib, uni dinga, solih amallarga yo'yganlar. Oddiy odamlarning tushchi, ular nima bo'ladi? Oyisha onamiz bag'irlarida 3ta oy o'tirganini ko'rganlar. Otalari esa sening uyingda 3ta ulug' zot dafn etiladi deb ta'vil qilganlar. Rostdan ham shunday bo'ldi. Rasululloh alayhissalom, Abu Bakr va Umarning qabri Oyisha onamizning uylarida. Mashalloh. Ajoyib-ku. Yana qanaqa qoidalar bor? Tushga kirgan har bir narsaning ramzini Qur'on va sunnatdan topish kerak. Yaxshi tush yaxshilik haqida xushxabar bo'ladi. Yomon tush esa yomonlik emas, balki shaytonning vasvasasi bo'ladi. O'ngida Allohdan qo'rqqan odam tushida yomon narsa ko'rsa ham unga ahamiyat bermaydi. Ibn Sirinning yonidagi mahbusni olib ketishdi. U zot esa yolg'iz qoldilar. Izlanishda davom etdilar. Ushbu yangi ilmning tush ta'biri ilmining qoidalarini belgilab chiqdilar. Bir kuni bir xodim kelib, u zotga achinib ketdi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom ustoz. Men har kuni kechasi bir o'zim navbatchiman. Siz olim odam ekansiz. Xohlasangiz, har kuni kechqurun uyga ketib, bemalol dam olib keling. Tong otmasidan qaytsangiz bo'ldi. Men sizga sharoit qilib bera olaman. Rahmat sizga, lekin men bunday qilmayman. Nimaga? Oilangizni, bolalaringizni ko'rgingiz kelmaydimi? Nega endi? Ularni rosa sog'inaman, lekin rahbaringizga xiyonat qilishingizga, qoidani buzishingizga yordam bermayman. Subhanalloh. Allohga qasam, sizdek taqvodor odamni ko'rmaganman. Afsuski, sizga yomon xabar olib keldim. Qanaqa xabar? Ustozingiz Anas ibn Malik vafot etdilar. Barchamiz Allohnikimiz. Ustozingiz meni faqat ibn Sirin yuvib o'zi kafanlasin deb vasiyat qilgan ekanlar. Bu yerdan chiqa olmayman-ku. Vali vasiyatni bajarish uchun chiqishingizga ruxsat berdi. Ustimdan ariza yozgan savdogardan ham ruxsat so'rash kerak. Uni ruxsati nega kerak? Chunki men undan qarzman. Shuning uchun qamalganman. U rozi bo'lmasa, qamoqdan chiqib, biror joyga borishim noto'g'ri bo'ladi. Nihoyat Muhammad ibn Sirin qamoqdan chiqdilar. Yillar o'tib, tushlarni ta'bir qilish bilan mashhur bo'lib ketdilar. Bu ilmda tengi yo'q olim bo'ldilar. U zotning huzurlariga chor atrofdan odamlar kelib, ko'rgan tushining ta'birini so'raydigan bo'ldi. Tushimda azon aytilyapti ekan. Inshaalloh, yaqinda hajga borar ekansiz. Hajga? Qanday bildingiz? Alloh taolo Qur'oni Karimda odamlarni hajga chaqir, ular sen tomon yurib kelsinlar degan-ku. Baraka toping. Inshaalloh, rostdan hajga borsam, Ka'bada haqqingizga duo qilaman. Otajon, tunov kuni bir kishiga qamoqqa tushmasingdan Allohga tavba qil degandingiz. Lekin u ham tushimda azon aytilyapti degandi-ku. Ha,
Yusuf surası da carçı, hay karvanda giler, sizler oğru eken sizler deyip car saldı degen ayet bar ko. İkide adam bir hıl tuş görse hem her hıl tafsir kılnadı mı? Albatta, boyagi çal salıq adam eken, sen aytgan kişi ise oğru edi. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam ve rahmetullahi ve barakatuh. Taksir. Tushimda bolalarimni og'zini ochib, ichiga tosh solayotgan ekanman. Menga qarang, birodar. Bolalarga muloyim bo'ling. Siz ularga shafqatsiz ekansiz. Iya, shafqatsizligimni qayerdan bildingiz? Ularni og'ziga tosh qo'yganingizdan. Alloh taoloh, so'ngra shundan keyin qalbingiz qattiq bo'ldi. Toshdek yoki toshdan ham qattiq bo'ldi degan-ku. Muhtaram Muhammad ibn Sayran, tushimda qovurg'am sinibdi, keyin bitibdi. İltimos sizdan, shu tushimning ta'birini aytib bering. Uni qaytarib olishing kerak. Kimni? Haydab yuborgan xotiningni. Xotinimni haydab yuborganimni qayerdan bildingiz? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ayol kishi erkakning qovurg'asidan yaratilgan deganlar-ku. Uning sinishi taloq berilganidir. Nega uni qaytarib olib kel deb maslahat beryapsiz? Chunki tushingda o'sha siniq tuzalib ketganini ko'rgansan. Shayx hazratlari, kufalik bir do'stim bor. U og'ir kasal. O'sha do'stimga tushida kimdir na unday, na bunday yesang tuzalasan debdi. Bu nima degani? Na unday. Do'stingizga ayting, ko'p-ko'p zaytun yesin. Zaytun? Ha. Alloh taoloh, u na sharqiy va na g'arbiy bo'lgan muborak zaytun daraxtining moyidan yoqilur degan-ku. O'sha oyatda zaytunni na sharqiy, na g'arbiy deyilgan. Ikki marta na deyilgan. Shuning uchun do'stingiz zaytun yesin deyapman. Otajon, Hasan Basri vafot etganlaridan buyon uydan chiqmaysiz. To'shakdan ham turmayapsiz. Alloh rahmatiga olsin. U mening do'stim, ustozim edi. Tijoratingizchi? O'g'lim, senga halol haromni, savdo ilmini o'rgatdim. Tijoratni endi o'zing yuritasan. Mana bu meni vasiyatim. Mendan keyin ochib aytganlarimni bajargan. Nega vasiyatnoma yozdingiz? Inshaalloh hali ko'p yashaysiz. Basriyning vafotidan keyin tushimda bir yorqin yulduz uchganini, so'ng unga yana bir yulduz yaqinlashib, u ham uchganini ko'rdim. Birinchi yulduz Hasan Basri edi. Ikkinchisi men bo'lishim ham mumkin. Shuning uchun shunday qildim. Darhaqiqat, Muhammad ibn Sirin do'sti Hasan Basridan atigi 50 kun o'tib 77 yoshida vafot etdilar. Ibn Sirin rahmatullohi alayh ilk bor tush ta'biri ilmiga asos soldilar. Keyinchalik butun insoniyat bu ilmdan ko'p manfaat oldi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimonlar Olimxon Qodirov, İskandar Ashurov, badiy muharrir Ozod Munavvar, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, video montaj ustasi Bekjon Mahmudov, ma'mur Ahror Yahyoyev, ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Boyir Xolmirzayev, Behzod Muhammadkarimov, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov,
Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Hulkar Boriyeva, Gulruh Pirnazarova hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. 17-qism tugadi.